Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala eşrafil enbiyeyi vel mursalin. Nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allah Teala'ya hamdü sanalar. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ge salatu selamlar bulsun. Sizler bilen ötken seferde başlaganimiz yoshlar bilishi zarur bo'lgan shariy hukmlar turkumidan ikkinchi suhbatimizni bugun boshlaymiz. O'tgan safargi suhbatimizda yigitlardagi balog'atga yetishlik, ulardagi ehtilom bo'lishlik holatlari va uni ortidan usul qilishlik hukmlari va unga aloqador bo'lgan ayrim masalalar haqida suhbatlashib o'tgan edik. Bugungi suhbatimizda esa ayni yoshdagi bo'lgan qizlar va ularda bo'ladigan holatlar va balog'atga yetishligi va ayrim hayz ve nifasga aloqador bo'lgan hukmlar haqida inshaalloh suhbatlashib o'tamiz. Bu masalalar haqida gapirishligimizga turtki bo'lgan narsa ko'plab shariatimizda muhim bo'lgan masalalar borki, muhim bo'lgan hukmlar borki, bu narsalarni ko'pchilik odamlar bilmaydi. Garchi ular muhim bo'lib tursa-da, u haqida so'rab surishtirib ma'lumotga ega bo'lishlikka harakat qilmaydi. Albatta, bunga to'siq bo'lib turadigan sabablar ham bor. Ayrim odamlar o'zi umumiy suratda diniga nisbatan, dindagi bo'lgan hukmlarga nisbatan biroz beparvoroq bo'ladi. Ular bu narsalar haqida, ya'ni inson bilishligi zarur bo'lgan, ya'ni farz bo'lgan ilmlarni ham o'rganishlikni paysalga soladi. Yana ayrimlar esa yosh kattaroq bo'lib qolganligi sababli, ayrim o'zi davrda bilishligi muhim kerak bo'lgan narsalarni qo'ldan boy berganligi, o'tkazib yuborganligi sababli keyin u haqida so'rashlikdan, surishtirishlikdan iymanadi, hattoki bilmas ekan degan bir ayblov unga tang'a bo'lib qolishligidan qo'rqadi. Yana bir odamlar borki, ayrim bunga o'xshagan suhbatlashib o'tadigan masalalarga o'xshagan shaxsiy bo'lgan holatlariga aloqador bo'lganligi uchun bu narsalar haqida so'rab surishtirishlik, u haqida gapirishlik bu narsalardan hayo qiladi, uyaladi. Buni ortidan esa inson qilishligi zarur bo'lgan narsalarni tark etishligi, qilmasligi kerak bo'lgan narsalarni esa qilib qo'yishligi oqibatida gunohkor bo'lib qolishligi ham ehtimoldan xoli bo'lmaydi. Nima bo'lganda ham albatta bu narsalar haqida, bu masalalar haqida, bu hukmlar haqida har bir musulmon bo'lgan odam o'z o'rnida, o'z vaqtida bilishligi zarur bo'ladi. Bugungi suhbatimiz qizlar va ulardagi bo'ladigan balog'at yoshida bo'ladigan holatlar hamda hayz nifos hukmlari haqida bo'lar ekan. O'tgan safarga suhbatimizda aytib o'tganidik, asosan yigitlardagi balog'atga yetishlik holati, uni davrlari ulardagi bo'ladigan ehtilom bo'lishlik, ha tushida bo'lsin, ha o'ngida bo'lsin, ya'ni ehtilom bo'lishi, ya'ni maniy kelishligi oqibatida ular balog'atga yetishligi haqida aytib o'tgan edik. Bu asosan yoshlarda 11 bilan 15 yosh atroflarida, shu orasida bo'ladi. Endi mabodo bu bunday bo'lgan bolalarda ehtilom bo'lishlik kuzatilmasa, unda 15 yoshdan o'zi avtomatik bo'lgan suratda u balog'atga yetgan deb e'tibor qilinadi. E'tibor qilamiz, 15 yoshni olimlarimiz hijriy yil hisob bilan hisoblashgan. Ya'ni hijriy yil hisobida 15 yoshimiz milodiy yoshda esa 14.5 yosh deb e'tibor qilinadi. Demak, qaysi bir yigit 14.5 yoshgacha ehtilom bo'lmagan bo'lsa, unda kuzatilmagan bo'lsa, 14.5 yoshga to'lib o'tgandan keyin u balog'atga yetgan hisoblanadi. Unga demak, shariatimizdagi farz bo'lgan narsalarni qilishligi, gunoh bo'lgan narsalardan to'liq bo'lgan suratda tiyilishligi lozim bo'ladi. Endi qizlarda bu holat qanday kechadi? Qizlarda ularni asosan balog'atga yetishligi birinchi hayz ko'rishligi bilan boshlanadi. Ehtilom bo'lishlik holati kuzatilishligi mumkin qizlarda ham, lekin bu juda nodir holat deb aytishadi. Asosan qiz bolani balog'atga yetishligi shariatimizda uning birinchi hayz ko'rishlik paytidan boshlanadi deb aytiladi. Bu yoshlar esa taxminan har davrlarda joylarga qarab turib 9 yoshdan 15 yosh orasida bo'ladi. Issiqroq bo'lgan ülkelerde ertaroq, sovuqroq bo'lgan ülkelerde esa qizlar yana kechroq balog'atga yetadi. Ana o'shandan ham
aytib o'tganimizdek, qizlarda umumiy suratda bu hayz ko'rinishligi taxminan 12, 13, 14, 15 yoshlar atrofida bo'ladi. Demak, har bir qizni bundagi bo'lgan holati boshqalarnikidan farq qiladi. Umumiy suratda, xuddi o'g'illarniki kabi aytib o'tganimizdek, qizlarda ham agar hayz ko'rishligi kechikib ketadigan bo'lsa, ularda ham ayni 14.5 milodiy yil bilan 14.5 ga to'lib o'tgandan keyin ularda ham avtomatik bo'lgan suratda balog'atga yetgan deb hisoblanadi. Bu bilan ularga ham o'sha qilishligi kerak bo'lgan ibodatlar albatta qilish zarur bo'ladi, shuningdek gunohlardan ham to'liq suratda chetlanishligi, tiyilishligi kerak bo'ladi. Ungacha bo'ladigan holatlar esa ularni ibodatlarga o'rgatishlik, gunohlardan tiyilishlikka ularni o'rgatishlik sanaladi. Hijob masalasi esa albatta qizlar yoshroq bo'lgan paytidan o'sha ro'mol o'rashlikka, o'zini satr avrat qilishlikka o'rgatib boriladi. Balog'at yoshiga yetib bo'lgandan keyin esa albatta kiymaydigan bo'lsa, hijob o'ramaydigan bo'lsa, unda inson gunohkor bo'lib qoladi. Inshaalloh bugungi suhbatimizda esa aytib o'tganimizdek, balog'at yoshiga yetgan qizlarda hamda ayollarda sodir bo'ladigan hayz va unga aloqador bo'lgan hukmlar haqida suhbatlashib o'tamiz. Hayz nima? Hayz bu sog'lom bo'lgan, balog'at yoshiga yetgan ayol qizlarda bachadoni orqali keladigan suyuqlik qonga aytiladi. Bu qonni o'zini sifatlari, ko'rinishlari bor. Olimlar aytib o'tishadiki, hayz qoni oddiy qo'ygan qonlardan farq qiladi. Bu qora bo'lishligi, ya'ni qoramtir bo'lishligi hamda hidi bo'lishligi, ya'ni biroz badbo'yroq bo'lgan hidi bo'lishligi, shuningdek qo'yiqroq bo'ladi deydi. Bu hayz ko'rishlik borasida ayollarning turli bo'lgan odatlari bor. Odatlari deganimiz umumiy surat top ko'radigan bo'lsak, ayollarning odatini 6 kun, 7 kun deb aytib o'tiladi. Lekin undan ozroq ko'radigan ayollar ham bor, undan muddat uzoqroq ko'radigan ayollar ham bor. Yoki bir ayolning holati ba'zan ozroq ko'rishligi mumkin, 3-4 kun ko'rishligi mumkin, ba'zan esa 7 kun, 8 kungacha cho'zilib ketishligi ham mumkin. Demak, bu hayz ko'rishligi har bir ayolning o'zida boshqalardan farqliroq bo'lishi mumkin. Hatto bir ayolning o'zida ham ba'zan bunday kelayotgan holati qandaydir bir sabablar bo'lib qolib, ba'zan odati o'zgarib qolishligi ham mumkin. Ana o'shandan olimlar hayz borasida ayrim shariatimiz bo'yicha tartib-qoidalarni aytib o'tganlar. Birinchisi, hayz ko'rishlik muddatini eng ozi, ya'ni ayol kishi qancha muddat hayz ko'radigan bo'lsa, ana unda o'shanga hayzga aloqador bo'lgan hukmlar joriy qilinadi. Yoki bo'lsa, agar hayz muddati davom etib turib, cho'zilib ketadigan bo'lsa, qaysi muddatgacha, demak, hayz muddati e'tibor qilinadi, undan keyingisini, ya'ni hayz muddati e'tibor qilinmaydi. Demak, aytib o'tganimizdek, ayollarni holatlari hammasida har xil bo'lishligi mumkin, shuning uchun u narsalarni tartibga soluvchi bo'lgan hukmlarni olimlarimiz bayon qilib o'tganlar. Eng oz muddat borasida Hanafiy mazhabi olimlari 3 kecha kunduz deb oladilar. Demak, bir ayol kishi yoki qiz bo'lsin, hayz ko'radigan bo'lsa, hayzi bir muddat bo'lib to'xtab qoladigan bo'lsa, ya'ni 1 kun, 2 kun hayz ko'rdida to'xtab qoldi, keyin boshqa kelmadi, orada 10 kun muddat ichida qaytib kelishligi mumkin, lekin o'shandan o'tib ketdi, kelmadi deylik, buni hayz deb e'tibor qilinmaydi. Demak, 72 soat muddat ichida bo'lish kerak. O'shangacha cho'zilish kerak. Ya'ni bunda albatta to'xtamasdan kelishligi shart qilinmaydi. Orada to'xtab uzilgan taqdirda ham o'sha 72 soatdan o'tsa, cho'zilsa, demak uni hayz deb e'tibor qilinadi. 72 soatdan agar ozayadigan bo'lsa, buni hayz deb e'tibor qilinmaydi. Ya'ni bu deganimiz 20 soat, 40 soat bir hayz ko'rdida, undan keyin to'xtab qoldi, qaytib kelmadi, bunga hayz hukmi joriy qilinmaydi. Endi albatta ayol kishi hayz qoni kelgan paytida, ya'ni aytib o'tganimizdek, o'sha qora bo'lgan, badbo'y bo'lgan, qo'yiqroq bo'lgan qon kelgan paytida ibodatlardan to'xtaydi. Kutib turadi. Agar davom etib ketadigan bo'lsa, 3 kundan ortadigan bo'lsa, demak bu hayz hukmiga hukm qilinadi. Tamom, bu o'rinda bu ayol kishi namozlarini qaytib o'qimaydi, lekin roza tutolmagan bo'lsa, o'sha albatta rozasini tutib beradi.
Lekin bitta 40 soatga boring, ana aytaylik 40 soatga borib to'xtab qoldi. Keyin qaytib kelmadi. Bu muddatgacha ayol kishi albatta kutib turadi, chunki hayz qoni boshlangandan keyin. Ibodatlarni qilmasdan kutib turadi, lekin to'xtab qolib undan keyin qaytib kelmagan bo'lsa o'sha 10 kun ichida bu o'rinda ayol kishi demak o'sha yerda qazo qilgan namozlarini qazosini o'qib oladi. Albatta roza bo'ladigan bo'lsa rozasini qaytadan tutishiga unda o'z-o'zidan lozim bo'ladi. Qolgan mazhablarda esa Shofiy bilan Hanbalida bular bir kecha kunduz deb olishgan. Ya'ni 24 soat. 24 soatdan yetib ortadigan bo'lsa u hayz deb e'tibor qilinadi. Yoki ayol kishi 1-2 soat hayz ko'rib turgan to'xtab qoladigan bo'lsa bunda hayz deb e'tibor qilinmaydi deb aytishadi. Moliki mazhabida esa biroz farqli. Bir muddat hayz qoni keladigan bo'lsa ham o'sha hayz deb e'tibor qilinadigan qon keladigan bo'lsa bunda u ayol hayz ko'rgan hisoblanadi deb aytib o'tishadi. Demak, biz Hanafi mazhabi olimlarining gapini olib aytayotgan edik. Shundan 3 kecha kunduzdan qisqaroq bo'lgan muddatda hayz ko'rib unda to'xtab qoladigan bo'lsa, uni hayz deb e'tibor qilinmaydi. O'sha paytda kutib turib namozlarni o'qimaydi, lekin o'sha o'qimagan namozlarni qaytadan qazosini o'qib oladi. Bu o'rinda u ayol kishi gunohkor bo'lmaydi. Aytib o'tamiz, hali hayz bo'lgan paytda inson nimalardan chetlanishligi kerak. Nimalar unga qilishiga harom bo'ladi, bu narsalar haqida inshaalloh suhbatlashib o'tamiz. Endi ayollarning holatlari har xil bo'ladi deb aytib o'tdik. Ba'zan hayz ko'rib turib, qaysi bir sabablarga binoan cho'zilib ketib qoladi. Rasmona o'sha hayz davom etib ketib qoladi. Bunda hayzning eng yuqori bo'lgan muddatini Hanafiy mazhabi olimlari 10 kun deb belgilaydi. Demak, 72 soatdan o'sha 10 kun 240 soatgacha o'sha muddat orasida hayz ko'rish kerak. 10 kundan ortib ketadigan bo'lsa, bunda boshqacha bir hukm beriladiki, unga istihoza deb hukm beriladi. Hayzdan 10 kundan ortib ketadigan bo'lsa, demak ayol kishi garchi qon kelib turgan taqdirda ham yuvinib, qo'yadigan narsalarini qo'yib olib turib, bu namozlarini o'qiyveradi. Bu o'rinda esa ayolda istihoza ko'ryapti, ya'ni kasallik qonni ko'ryapti deb e'tibor qilinadi. Demak, eslatib o'tamiz, Hanafiy mazhabi olimlarining gapiga ko'ra, ayollarni hayz ko'rishlik muddati eng kam muddati 3 kun, ya'ni 72 soat deb olindi. Cho'zilib ketadigan bo'lsa, eng ko'p muddati 10 kecha kunduz, ya'ni 240 soat deb olindi. 10 kun ko'rib davom etib turib, ba'zan oshib ketib qoladigan bo'lsa, undan ham cho'zilib ketib qoladigan bo'lsa, unda 10 kundan ortig'ini hayz deb e'tibor qilmaydi. O'sha 10 kun bo'lganda yuvinib, ayol kishi qo'yadigan narsalarni qo'yib ibodatlarini qilaveradi deb aytib o'tdik. Boshqa mazhablarda esa 15 kun olgan o'sha muddatda 1 kun bilan 15 kun o'rtasida deb bo'ladi. Bunday aytilishining sababi ayollarning holatlari har xil bo'lganligida. Bir toifa olimlar o'sha 3 kun bilan 10 kunda dalillarga binoan ijtihod qilib turib shu narsalarda aytgan bo'lsa, boshqa olimlar esa o'sha 1 kun bilan 15 kunda o'rtasini olishgan. Demak, albatta ularning ham bularning ham o'zlariga yarasha dalillar bor. Aytib o'tdik, sababi bunday bo'lishining sababi ayollarning holatlari har xil bo'lganligidan. Yana bir masala bu yerda ayol kishiga endi hayz yana qaytadan kelib qoldi deylik. Agar 3 kundan ozroq muddat hayz ko'rdi, 2 kun ko'rdi deylik. To'xtab qoldi keyin. 1 kun, 2 kun to'xtatdi, keyin yana 1 kun keldi. Demak 3 kun bo'ldi, lekin bu 3 kun o'sha 10 kunning ichida bo'ldi. Shuning uchun buni hayz deb e'tibor qilinadi. Yoki bo'lmasa 1 kun ko'rdi, keyin yana 1 haftadan keyin yana 2 kun, 3 kun ko'rdi. Demak ularda o'sha 10 kunning ichidagi bo'lganini hammasini qo'shib hisoblaydigan bo'lsa 72 soatdan ortiq bo'ladigan bo'lsa, hayz kelgan muddatlari unda uni hayz deb e'tibor qilinadi. Buni aytib o'tayotganligimning sababi, demak, ayollarning holatlari har xil bo'lishligi mumkin. Qaysi o'rinda hayz deb e'tibor qilinadi, qaysi o'rinda hayz deb e'tibor qilinmaydi, bu narsalarga albatta rioya qilishlari kerak bo'ladi. Yana bu o'rinda aytib o'tishligimiz muhim bo'lgan masalalardan biri esa ayol kishiga yana hayz qaytarib qoladigan bo'lsa, mana endi aytaylik, ba'zi ayollarda bo'ladiki, mana endi hayz ko'rib, endi poklanuvdim, bir hafta o'tib turib, yana qaytadan hayz kelib qoldi deydi. Bunda keyingi bir haftadan keyingi kelgan hayzi hayz deb e'tibor qilinadimi? Hanafiy mazhabi olimlarining so'zlariga binoan, ya'ni boshqa olimlar ham, ko'pchilik olimlar aytishadiki, oradagi bo'lgan tanaffus muddati 15 kun bo'lishi kerak deydi. Poklik bo'lgan muddati kamida 15 kun bo'lishi kerak. Mana aytaylik 3 kun ko'rib, 3-4 kun hayz ko'rdidan keyin yana bir haftadan keyin hayz kelib qoldi. Yana yangitdan kelib qoldi.
Bunda nima qilaman desa, u keyingi kiyganni hayz deb e'tibor qilinmaydi. Nimaga? Chunki oradagi bo'lgan to'xtagandan keyingi bo'lgan muddat 15 kun bo'lgani yo'q. Shuning uchun kamida 15 kun poklik bo'lishligi kerak deb e'tibor qilinadi. Garchi o'sha sifatdagi, o'sha suratdagi qon kiygan taqdirida ham bunda namozlarini, boshqa narsalarni ado etaveradi. Buni istihoza deb aytiladi, ya'ni kasallik qoni deb aytib o'tiladi. Sababi o'rtadagi 15 kun poklik davri o'tmaganligi uchun. Demak, o'shandan bu narsani hayz deb e'tibor qilinmaydi. Hayz alomatlari bilan poklik alomatlari to'g'risida gaplashib o'tamiz. Hayz alomatlari. Bu aytib o'tdik. Hayz, ya'ni o'sha hayz muddatida bachadondan keladigan qonni ko'rishlik bu hayz alomati bo'ladi. O'sha qora bo'lgan, qo'yib bo'lgan hamda hidi bo'lgan qonni boshlangan vaqtidan boshlab turib, u hayz muddatiga kirdi deb, hayz davriga bosqichiga kirdi yoki hayz davriga kirdi deb aytib o'tiladi. Demak, bu borada ayollarning holatlari turlicha bo'ladi. Ba'zan ayollar bo'ladi, hayz boshlanishidan oldin bir kun, yarim kun, bir ikki kun oldindan bir boshqacha bo'lgan rangdagi, boshqacha bo'lgan tusdagi bo'lgan qon ko'radi. Ochroq bo'lishligi mumkin, qizg'ish bo'lishi mumkin, go'shtsurga o'xshagan yoki qizil bo'lishi mumkin. Agar bu narsalarda hayz qoni alomati hali ko'rinmagan bo'lsa, aytib o'tganimizdek o'sha qoramtir bo'lishligi, badbo'y bo'lishligi, qo'yib bo'lishligi, o'sha sifat topilmaydigan bo'lsa, o'sha boshlang'ich muddat, demak, oldingisi u ayolni namozdan boshlasidan to'smaydi. Endi ayol kishi o'sha aytaylik qora qon ko'rgan paytidan boshlab turib, u ayol hayzda deb e'tibor qilinadi. Undan keyingi holatlar esa ayollar o'zlari biladi, hayz qon davom etishligida ba'zan shu bosh tegilishda qora qon keladi, keyin sekin qizaradi, keyin sarg'ayadi, keyin ayrimlarda o'sha to'xtashlik holati esa yo qup-quruq bo'lgan holatda to'xtaydi, shunsa kelmasdan yoki bo'lmasa ayrimlarda o'sha oq benamozlik kelishligi bilan bu hayz qoni to'xtaydi. Demak, bu yerda e'tibor qilishimiz kerak bo'lgan narsa o'sha hayz qoni boshlanishligidan oldingi bo'lgan turli rangdagi bo'lgan qonlarni kelishligi, bu qizil bo'lsin yoki bo'lmasa aytaylik o'sha go'shtsuridek rangda bo'lsin yoki bo'lmasa biroz rangi to'qroq bo'lgan holatda bo'lsin, bu narsalarni qora qon boshlanishligidan oldingi bo'lgan narsalarni e'tiborga olinmaydi. Bu borada ham bir tuzuq ixtilof bor, lekin bu narsalarni e'tiborga olinmaydi. O'sha qora qon kelganidan boshlab turib, demak, hayz deb e'tibor qilinadi. Undan keyin hayz qoni boshlangandan keyin unga bog'lanib kelgan hamma qonlar to' to'xtagunigacha qora rangdagi bo'lsin, qizil rangdagi bo'lsin, go'shtsur rangdagi bo'lsin, hammasi o'sha qora qon kelgandan keyin keladigan bo'lsa, unda u narsalarni, ya'ni hayz qoni deb e'tibor qilinadi. To' o'sha oq benamozlik ko'rgunigacha yoki bo'lmasa hammasi to'liq to'xtagunigacha. Endi majdi bo'lishi mumkin. Yana bu holatlarni yana tushuntirib aytib o'tmoqchi edim. Ya'ni ayol kishi 2 kun, 3 kun o'sha qora qon ko'rdi. Keyin sekin-sekin qizil tusga, keyin sariq tusga aylandi. Keyin bir to'xtab qoldi. 1-2 kun to'xtab qoldi deylik. 1-2 kun to'xtab turib, yana 2 kundan keyin ayol kishiga yana qon keldi. Qon kelganligi o'sha odatiga ko'ra yo qora bo'lsin, yo qizil bo'lsin, yo boshqasi bo'lsin, keyin keldi. Agar ayol kishini odati o'shanday bo'lgan suratda 6 kun, 7 kun hayz ko'radi. Lekin hayz ko'rishlik holati boshda 1-2 kunda quyuq qilsin, ko'proq keladi. 1-2 kun o'rtada to'xtab ham qoladi, keyin yana davom etadi. Demak, o'sha o'rtada to'xtab qolgan muddati nimadan e'tibor qilinadi? Hayzdan e'tibor qilinadimi yoki bo'lmasa ayol kishi o'sha to'xtagan muddatida yuvinib, namozlarni, ibodatlarni qilib, yana kelgan paytda to'xtashligi mumkinmi? Bu borada ham olimlarning o'rtasida ixtilof bor ekan. Shofiy va Hanafiy mazhabi olimlariga ko'ra, o'sha ayol kishining odati, masalan, 6 kun, 7 kun bo'ladigan bo'lsa, o'rtada 1-2 kun to'xtash bilan keladigan bo'lsa, o'sha hammasi hayzdan deb e'tibor qilinadi. Bu ayol kishiga yengilroq ham bo'ladi. O'rtada yuvinib, yana qaytadan ibodat boshlab, yana boshqa qilib yotmaydi. Bu ayol kishiga yengilligan bo'ladi deb aytib o'tishadi. Boshqa masalalarda olimlar aytishadiki, o'rtada Ibn Abbos radhiyallohu anhuning gaplariga ko'ra, o'sha agar to'xtaydigan bo'lsa, inson yuvinib turib, ayol kishi o'sha namozlar, ibodatlarni qilib, yana keladigan bo'lsa, yana kelgandan keyin to'xtab, yana o'sha hayzini davom ettirishligi mumkin. O'sha necha kun bo'ladigan bo'lsa, shuncha kun yana ibodat boshqa narsalardan to'xtab turaveradi deb aytib o'tishadi. Mayli, bu aytib o'tgan nimalarimiz, bu hukmlarimiz Alloh taolo qodir qilgancha aytib o'tdik. Alloh taolo gunohlarimizni mag'firat qilsin. Bilmaganlarimizni bildirishlikka, bilganlarimiz bilan esa
imkon qadar amal qilishga Alloh taolo o'zim yasar qilsin. Subhanak Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.